Paxtadan ertachi, sifatli va mo'l hosil yetishtirish uchun ishlov berishni o'z vaqtida va maromida o'tkazib, zamonaviy fan texnika yutuqlari hamda ilg'or tajribalarni keng qo'llab kelayotgan Qiziriq tumanidagi Surxon Cotton Textile Cluster xorijiy korxonasi joriy mavsumda 7684 gektar maydondan paxta xomashyosini yig'ib terib oladilar. Qiziriq tumanida klaster bütün mehnatkashlarni, oqsoqollarni to'plab mexanizatorlarda bu avvaldan planlaştırılgan avgust ayında teramız degan üçün hazırdan tayyorgarlık görüp bugün körük qilyapmiz. Men o'ylayman ki bu körükün asası maksadı nimada? Kudratçılarda uyg'otish. Kudratlılar endi yetiştirgen paxtani nisnobit qilmasdan xirmonlarga berish klasterga olgan majburiyatini qutulish majburiyatini bajarish ondan manfaatdorligi o'tgan yilgiday mashina olishi, pul mukofoti olishini hamma pudratchilar kutib turibdi. Shuning uchun bu yerga yig'ilgan. Mana takya punktda turibmiz. Mana punktlar paxta tayyorlashga maskanlari, tarozi xonalari, buxgalteriyasi hamma anjumanlar tayyor. Buni bugun o'tkazyapmiz. Bu yil 66 sentrdan g'alla yetishtirdim. 48 tonna bug'doy oldim ziyotiga. Benim yanımdaki bittası 12 tonla aldı, bittası 20 tonla aldı. Bunu hiç kaçan biz olmağımız. Oy mu oy pulunu aldırıp biz gallanın. Şimdi bu ne dedi yani? Özü akıp biri yaptı. İlgari biz pudrat fermer yedik. Hayırlardan teknik yapıp vurdurup olardık. Bana hırsancılık, bana abzalliği. Ben Mart ayının 10'u da ekken ben pakta. Pakta pişti. Ben hammaga iltimos qilganman. Viloyat hokimiga aytganman. Surxondaryo bu yil yilga o'xshamaydi. Mart oyining 10'ida yekamiz paxtani. Hamma tuman mart oyining 10'idan boshladi. Ishonsangiz, Qiziriq hayotda hech qachon mart oyida yekmagan, mart oyida kultivatsiya paxtaga ishlamagan. Bu yil shuning natijasi bo'ldi. Mana paxta pishdi. Mening 5'ten 6'dan kurak açılıp bakan. Ağustos'un nasip olsa 15'den başlayman diye niyette durup ben Muhammed Cemal'in. Ben gafleştim bugün. Benim paktamda gördü Mür Abbas agronom. Hakikaten açılgan. Pişip açılgan. Ha, şunun için bunun növü, Buhara 10 növü yıktım. 6 gram geldi. Bitti. Şanadagi paktalar. Kecha bu yilda ekin maydonlaridan paxtadan mo'l hosil olish uchun ayni shu kunlarda bajarilishi zarur bo'lgan ishlarga bag'ishlangan seminar o'tkazildi. Unda Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov ishtirok etdi. Viloyat rahbari dastlab ekinlar rivojini ko'zdan kechirdi. G'o'zaning navi va hosildorligi bilan qiziqdi. Shundan so'ng tumandagi mas'ullar ishtirokida o'tkazilgan seminarda viloyat rahbari bugungi kunda qishloq xo'jaligi xodimlari oldida turgan dolzarb masalalar to'g'risida fikr bildirdi. Seminar davomida tumanda reja asosida yetishtirilayotgan paxtaga o'z vaqtida sifatli ishlov berish uchun suv, o'g'it, texnik vositalar taqsimoti bo'yicha kelishib olinib, mutaxassislarning fikrlari tinglandi. Tumanda yetishtirilayotgan paxta hosilini nes nobud qilmasdan yig'ishtirib olish maqsadida 119 ta otryad tashkil etilgan va 142 ta texnika jalb qilish rejalashtirilgan. Seminarda otryadlar jalb qilingan texnikalarning shaylik holati, terimchilar uchun paxta maydonlarida sharoit yaratish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar bilan tanishildi. Endi oldindan yetishtirilgan hosillar yaxshi bo'lgan, lekin hozirgi vaqtdagilar farq qiladi. Keyingi vaqtda klasterlar tashkil bo'ldi. Ishlar ham rivojlanib, paxtaning hosili ham, hollarning hosili ham oshdi. Hozir ham oshmoqda. Hozirga agar bu yillardan oladigan bo'lsa, paxtaning hosili o'tgan yillarga qaraganda juda ham yuqori. Mening o'g'illarim ishlaydi, yonidagi klaster ishlaydi, klasterlarning ishlari juda rivojlanardi. Hamma texnikasi bor. Paxtaga ham shu ta'sir qilyapti, g'allaga ham ta'sir qilyapti. G'allalarimiz yuqori hosilli, hammasi bajardi. Respublikada birinchilar qatorida bajardi. Hozirgi paxta mana bu yil ko'rib turibsiz. Bu yilgi ko'rib turgan hosildorlik yillardagidan farq qiladi. Men buncha bunday paxtani hali ko'rganim yo'q. Shunchalik hosili yaxshi. Sababi nima dedi? Sababi ishlovda.
Şunun için doğrusuyum joyda. Doğrular aldınları pala partiş satılmam keterdi. Hazır bunda gap yok. Hammas yerge veriladi. Yer aldamaydı. Paxtasını görüp geldim. Bugün bir kartanı hali şu işlegen dövrümde 40 yıldan beri bunda paxtanı ben görgenim yok. Bitta gozada neştele kösekler? Şimdi bir gozada sonadık. Şimdi yaxşı joylarda yerlikte geçe var. Lekin şunu joyib çıkanda her bir anavsiga 10-15 tane doğru geliyor. Bu yıl ekin maydonlariga paxtaning Buxoro 10, Buxoro 8, SP 16-07 navlari va istiqbolli nav sifatida 600 gektar maydonga S8290 navi yetishtirilmoqda. Mana bu yıl 2023 yil hosiliga 402 gektar paxta ekkanmiz, Buxoro 10, Buxoro 8 navlaridan. Mana shu yerda turganimiz hozir Komil Burxon oila pudratida turibmiz 9 gektar. Urug'lik paxta 29 martda ekilgan 700 kilodan oziqa berdik. 4 martadan suspenziya qildik. Hamma agrotexnik tadbirlarni o'tkazdik. Kultivatsiyalar 7-8 martadan kultivatsiya bo'ldi, oziqlandi. Bu oziqasi bilan 10 martadan oshiq kultivatsiya bo'ldi. Texnikalarimiz hammasi yetarli. To'liq korxonamiz hamma texnika oziqa, mineral o'g'it hammasini to'liq ta'minlab qo'yibdi. Shaxlar vaqtida berilyapti. Ishlarimiz hammasi yaxshi, Xudoga shukr, bu yil endi mana 2023 yil paxta hosilini terim arafasida turibmiz. Xudo xohlasa 35-45 sentrdan hosil olamiz deb niyat qilib turibmiz. Men endi 17-18 yildan beri dehqonchilik bilan shug'ullanaman. Fermer xo'jaligida fermer boshlig'i bo'lib ishlaganmiz. 150 gektar yer bilan 15 yil ishlatdim. Undan keyin klaster keldi, klaster bilan birga ishlab kelyapti hozir. Endi texnikalardan qiynalardik. Bizda oxirgi quloq bizning hududimiz suvimiz og'irroq bo'lardi. Klasterda hozir texnikalar mavjud. Imkoniyat yaxshi. Shaxlar to'liq berilib turibdi oymoy. Shu tomonlar, qulaylik tomonlari klasterda ko'p. Hamma qulayliklar yaxshi. Texnikadan muammo yo'q, yoqilg'idan muammo yo'q. Mineral o'g'itlarda muammo yo'q. Ta'kidlash joizki, bu yil tuman g'allakorlari tomonidan 10190 gektar yer maydonida g'alla yetishtirilib, barcha agrotexnik tadbirlar o'z vaqtida bajarildi. Natijada mavsumning dastlabki 10 kunidayoq ko'zlangan marra zabt etildi va respublikada birinchilardan bo'lib davlatga 14797 tonna don sotish rejasi oshig'i bilan bajarildi. G'alladan bo'shagan maydonlar esa takroriy ekin ekish uchun ishsiz aholiga bo'lib berildi. Seminar so'ngida mas'ullarga paxta dalalarida qo'shimcha agrotexnik tadbirlarni olib borish, xandaqlarga jamg'arilgan mahalliy o'g'itlarni sharbat qilib, g'o'zani sug'orish ishlarini bajarish topshirildi.